Qadrli muxlislar, siz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, bastakor, sozanda va xonanda, ustoz, san'atkor Tursunboy Jo'rayev bilan suhbatimizni tinglayapsiz. Ularga savollaringiz bo'lsa, 71-286-3132 telefon raqamlari orqali qo'ng'iroq qilib, biz bilan bevosita jonli efirda suhbatga kirishishingiz mumkin. Ana shunday tinglovchilarimizdan birlarini efirga olib chiqamiz. Dabi, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Farruxbek. Va alaykum assalom, salomat bo'ling. Serqirra ijodkor Tursunboy Hoja